Yığla və qıyırıb ketədikənmiz qızlar. Mən muşunu his qıldım. Bir həftə toxtamay yığladım. Əynəkə qarab çöçüb getdim. Özəm əməz. Bizə bir qabıb qapdı ikən mən özəmgə 20 saat vaqt çıxırıb, mana terilerimni tozlab bo'lgan ekan, chiplaqlarni chaplab bo'lgan ekan, terilerimga javharlarimni berib, ko'z malhamlarimni surib, mana ma'qul holatda o'tirib, aslar bilan o'rtoqlashqim keldi shu terimning holatini. Men bir hafta to'xtamay yig'ildim. Ko'zimning ostidagi yandaylarimni ko'rdinglarmi? Qapoqlarimning ishqi sal-pal yenib qapti. O'zimning yeshidan 5 yosh qiyirib ketgandek his qildim qizlar. Shu qayg'u ichidan to'kilgan bir hasrat odamni tugashtirib yetdi ekan. Bo'lib yig'ilgan vaqtinglarda ovozinglarni chiqarib turib yig'langlar. Ichinglarga mundaq savab turib yig'lamanglar. Ichinglardan ketib qoldi ekansizlar. Bir hafta bo'ldi shunchalik mijozim yo'q, lekin uyimga to'xtamay mehmon kelyapti. Yana davomli mehmonlarimni kutyapman. Abayaq bir 20 soat bekab bo'lib qapti ekan. Men buni o'zimni asrab avaylab o'ltirdim endi. Javrimni shiltiryapman sizlar. Ma'milim tugay deb qoldi. Chunki cho'qim shiltib yig'inglar. Endi men terimni asrab 10 yil bo'ldi qizlar. Shu xil holatda nurlanib paqirab turdi. Bilsam bilsizlar, asırgan teri bilan asırmagan terining farqi bek cho'ng. Men bu necha yildan asrab mangan terim shu xil holatda. Endi shukray yaxshi deb o'ylayman. Ani mo'lamsin men degan 3 ni tug'dim. Yil o'riz 34 yoshga kirma. Shunda bo'lgankin har bir bola tuqqan vaqtda terilar bo'shaydi. Uning ustiga biz eliq pullar xonim qizlardek o'zimizni haddidan ziyoda asrab avaylab mengib bulanmaymiz turmush halakchiligida. Shunday deganim oyoqdan ishiltib, oyoqdan sizdak unumini ko'rmadim deydigan qizlar bu teri asrash deganni bir umr qilamiz. Agar asrab mangay oldin olay, teri muddatdan burun qiyirib ketbardi, bo'shab ketbardi, nursizlashib ketbardi degan qizlar cho'qim ishiltinglar. Yuz terimizning qiyirishi qanday boshlandi desanglar, avval qurg'oqlashidi. Qurg'oqlashgandan keyin teri xunuklashidi. Xunuklashgan teri muddatdan burun qiyirib ketadi qizlar. Gulga suv qo'ymsanglar qurib qolamdi. Dal shunga o'xshash. Terimizga yetarli sotuluqlab berdi. Uningdan sirt qiyirishga qarashtirib, yeni qiyirishni kechiktirib berish roli bor. Aniq qilib yozilgan qizlar qiyirishga qarashtirish deb. Tarkib ma'noning ichida bo'lmasa yozg'ili bo'lmaydi. Shunga nurg'un sotuluqlaydigan mahsulotlarga qaraganda mahsulotimning unumi haqiqatan bek yaxshi, cho'qim ishlatib yig'inglar. Aslidagi seri qarab esib qo'ydim. Bir narsam birni sovuq qilamsiz degan savolingizga yo'q. Men hech qanday mahsulotimda sovuqatma bermayman. Bir narsanglar birini sovuq qilmayman. Har bir mahsulotning kelish bahasi bo'ladi. Kun ko'tarsa qilamiz shu faoliyatni, kun ko'tarmasa qilmaymiz qizlar. 49 ko'ylik javharimni 29 ko'y qilib berdim. Shuningga ortiq gap qilmay, menga ishonadigan, mahsulotimga ishonadigan qizlar cho'qim sinab yig'inglar. Haqiqatan maqtug'chiligi bor mahsulotchimi rozi bo'lib qoldik mahsulot, lekin sotqinim to'g'ri emas. Asrash xarakterdagi mahsulot. Necha vaqt yaxshi buzilib ketgan, tash o'tgan teringlarni damalliq undaq ishlik asliga akab o'ngishib yetmaydi. Jimi uning ma'lum bir vaqt jarayon ketadi. Teri sadidan ziyod sezgur qizlarga mos kelmaydi, ishlatmanglar. Astadagi seri qarab esib qo'ydim. 60 gram chiqdi, bir qutisi 29 ko'y 9 mi bir oy ishlatishinglarga yetadi. Kunda degan kechda 2 vaqt ishlatib bersanglar bo'ldi. Bag'an sir teringlarning paqraq nurli qilib qolganini his qila olasizlar. Jimi cho'qim ishlatib yig'inglar. Ishlatib unumini ko'rgan qizlar astiga inkos yozib qo'yishni o'tib qolmanglar. Suv bilan javharni birlashtirib, ikki xil unumni bir qutiga qachilab turib bozorga soldim. Shunga ayrim suv, ayrim javhar edishinglar hojatsiz. Jimi unda bo'lsa cho'qim bir sinab yig'inglar.